Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Va rahmatulloh va barakatuh, hurmatli obunachilar, hurmatli yurtdoshlar, vatandoshlar, yaqinlar, jigarlar. Do'stlar, bugun sizlar bilan Mukir Muhammad Ali do'stlar, Qo'qon moshina bozoridamiz jigarlar. Xudo xolasa, ertamangi do'stlar, sahargi svej video bo'lyapti do'stlar. Qo'qon moshina bozoridan Nexia 1, Nexia 2 narxlarini do'stlar bugun sizlarga bilib bermoqchiman. Qani do'stlar, bu bozorga arzonlaridan chiqdimi yo'qmi jigarlar? Hozir birga aytaman, ma'lumotlarni bilib o'tamiz. Akaxonlar, Nexia 1 larni olamiz, zo'r qilib avzolarni qilamiz. Eng arzon do'stlar Nexia 1 ni bu tomonda ko'rdim, 1,5 million dollarga mana shu Nexia 1 ni ko'rdim do'stlar. Narxga kamini ham qilib beramiz deyshap, buni ham unutib olib sizlarga obzorni qilib beraman do'stlar. Yo'l-yo'lakay hammasini olamiz. Jigarlar, Nexia 2 bor ekan bu yerda, 2011 bor ekan. 1000 puli bor yuki, Nexia savdo qilib beraman. Hali yuzdan chiqyapman deb telefon qilsa bo'ldi-ku. Bir 3 oygami, 4 oygami Nexia savdosiga borib olamiz. Faqat tagida boshiga 1000 dollar bo'lish kerak deyapti. Akaxonlar, baqir-chaqir qilish yo'q, bilasizlar nima bo'lsa ham, ma'lumot bo'lsa ham sizlar uchun bo'lsin deyapman. Hozir baqir 1000 dollarga narsa desam, do'stlar, hamma kelib oladi. Shuning uchun o'zingizlarga sekin-sekin aytayapman. Hurmatli obunachilar, naqdga ham kamini qilib berishyapti. Akaxonlar, ketdik Qo'qondan vaziyatni bilamiz. Bitta like bosib qo'yasizlarga umid etaman jigarlar. Kichkina mehnat qadrlab, do'stlar, 300 ming obunachilar yetyapti sizlarning podpiskalaringiz ostida. Tirs podpiska, tirs obuna bo'lish do'stlar. Tirs bitta like bosib qo'yasizlar, biz obzorlarimizni zo'rlarni do'stlar, boshlab yapmiz. Paddeshislardan mehnatni do'stlar yaxshisini qattiqini berish mendan bo'ladi. 2011 aka bu egasi qani edi? Do'stlar 2011 eng muhimini aytsam do'stlar eng qiziq 1.6 dons motor rullari ham gidravliki salonlar lyuks holat. Savdo internet magazinidamiz. Semir qilish uchun Jenshin mahsuloti, Samyun One va Jenshin mahsulotini xarid qilasiz va bir oyda 7-10 kilogrammgacha tabiiy holatda vest olishingiz mumkin. Minoxidil mahsuloti apparatlar bilan birgalikda xarid qilsangiz 2 oyda soqolingiz 0 dan 50-60 %gacha chiqarib beradi. Meda qurtidan 100% xalos bo'laman degan insonlar uchun Misrda ishlab chiqarilgan Bendax mahsulotlari xastalikni davolab va jinsiy zaiflikdan ozod bo'lish uchun asalni pastalari bor. Semizlikdan qiynaladigan insonlar uchun Chorni Pantera, turli xildagi husnbuzar, yuzdagi ugri, ajin, sepkillan ketkizish uchun, bo'y o'stirish uchun Izomax mahsuloti bu sizga eng effektiv mahsulotlardan biridir. Gazigacha bor ekan do'stlar, 100 talik temirmetan gaz. Ustidan yechilmagan aka buni? Yechilmagan. 52 million. Qayerda mashinasi boy aka bu? Akalar Furqat tumanidan kelishibdi. Kraskasi qancha edi? 30-40% mashinamizni kraskasi bor ekan do'stlar. Balonlari holati yangi holatda ko'rib ko'rasa, to'rtta balon bir xil. Balonda ham yo'q. Ruxsati ham bor tayinovkiga. Gap 7 oy do'stlar ruxsati ham bor ekan. Orqa oldi poli tayinovki. Qaranglar do'stlar, shunkalari ham bor. Polni shunka qilib qo'yishgan ekan. Motor, halovoy, korobka. Javob oladi minat. Stech programmani o'rilgan. Gap yo'q do'stlar, programmagacha qilib qo'yishibdi. Mashinaga gap yo'q. Minoning polik chixol hamma yo'g'i bor. Mana do'stlar, rullar chiroylar qo'yib qo'yishgan. Ko'rib qo'yapsizlar, magnetofonlarigacha bor. Qancha yurgan? 184 ming yo 185. Kalta o'zidami? O'zida. Xo'p, 184 ming bosib o'tgan masofasi bor. O'ziniki. Do'stlar, o'ziniki havo probegi deyishyapti. Xullas, tayyor holatdagilar, olasizlar ekan, minasizlar ekan, o'sha gap jigarlar. Hali yuzdamiz deb chiqasizlar akalar, bag'ir-chag'ir qilish yo'q. Faqat sizlar uchun do'stlar, 1000 dollar puli borga nasiyasi bor. Ha, buni pasaytirganmisiz? Ha, malodyojni qilib qo'ygan ekansiz-da, ha? Gap yo'q. Temir metan gazlarigacha bor ekan, zarnivit kamerasi ham bor. Mana sizlarga bitta ko'ringlar, qani mashinani do'stlar. Mana pollari polni shunga qilingan, zapaska balon, diskka kluch ham yo'q, joy-joyida. Endi naqdiga ayting, boyaki necha pul deysiz buni naqdiga? 5000 ga buni beryapsiz. Qancha qildi endi so'ramasa bozor naqdiga? 42. Akalar 4200 dollarga shtiriga naqdiga sotmayapti. Uka ozgina qo'ysin, savdosini ko'ramiz deyapti. 5000 qo'yishgan narxi bozorga kamini qilib berishadi. Xullas 4200 ga ozgina qo'shsin-da aka sizga. Gap yo'q. Gap-gap-a, 3 oyga 1000 puli borga. Generalni bo'laveradi. Gen ham beryapsiz. Gap yo'q do'stlar. O'zlari nomlarida mashina gen ham berib qo'yishyapti jigarlar. 1000 dollar puli borga 3 oyga nasiya savdosi bor. Bu bank emas do'stlar, o'zaro kelishuv variantga. Gap yo'q. Bekarga mashina do'stlar yurib kelib boshlamadi, sababi o'zaro kelishuv variantga nasiyaga savdo qilib beryapti. Pul olsa mashina menga deymanmi jigarim? Nima demadingiz? Bo'ldi, nomeringizni aytib qo'ying. 94. 551 2001. Gap yo'q. Telegramingiz bor. O'sha. Charchamang aka. Ketdik, xo'p bo'ladi. Nexia 1 lardan ko'ramiz endi mana. Oppoqdan bor ekan bitta. Boyaga sizdan mashina? Reklama ketaveraym YouTube buni. Nechchi yil? O? Men bilan degan ekanda mashina. Do'stlar, 99 Nexia 1 oppoqidan. Qayerda mashinasi boyakimi? Qo'qondiki. Qo'qon shahrida mashinasi. Kraskasi bormi yo'q? 50-60 ming kraskasi bor. To'tta balonlari holati yangi holatda. Tayyorlovkalari bor do'stlar. Shunkalari ham bor ekan.
Metani bor-a ustaligi? 80 ta. 80 ta tebil metan gazi bor aka. Ana salonlar. Endi yurgani bularda bormi? 398 ming pirabegi bor aka. Tablo turgan to'g'rimi? Linolimlari bor. Qo'qon shahrida mashinasi bo'lgan. Nech bo'lyapti? Bor aka buni. 2800 dollar. Kamini qilib berasizmi? Tut beradigan joyi bor. Jigarlar 2800 dollar. Kamini ham qilib berishyapti. O, buni ham qo'shib berishadi, eslishdi aka. Mana metan gazlari. Opa, mana ochilyapti. Gapir. Bo'laveradi. Motor, hadavoy korobka. Jo, oladi minar. 2800 kam bor. Kalsavat, qolish kerak ekanda, gap yo'q. Qancha qildi qo'lingiz qisgan? Bermagansiz. 2250 qildi bermadingiz. Qancha qo'shganiga berasiz. Do'stlar 2250 dollarga bermabdi. Ozgina uka qo'shsin ustiga savdosini qilib o'ramiz deyishyapti. Gap yo'q, bosib o'rasizlar. Nomeringizni aytib bering. 90lik. 584 0107 raqamlarga telefon qilib o'rasizlar. Qo'qonda boshlasin, beqajoy. Qo'qonda o'ziga narsa berasizmi? Qo'qonda o'ziga narsaga yo'qmi? So'y 2000 pul bo'lsa. Yo'q, men demoqchiman. 1-2 sin yetmasa, 1-2 oyga beraman. 1-2 oyga 1000 pul borga bermaysizmi narsaga, boshiga? Kelisha olmaymizmi? Gap yo'q. Pul surishni kerak ekan, do'stlar, narsaga savdosi yo'q ekan. Agar yetmay qolgan joyiga 1-2 sin yetmay qolsa, arzana qilib beraman, kelyapsa, gap yo'q, dokumentlarga javob. Nomeringizni aytib bering. 90lik. 524 584 584 0107 raqamlariga telefon qila berasizlar. 90 nechiligida? 90. Yo'q, nomeringiz bosh nechiligida? 90ligida. Gap yo'q. Charchamang, savdoz bersin. Akalar, mana ma'lumotlarni doskonalni qilib sizlarga chiroyli qilib berdim. Do'stlar, Nexia 1 bo'ldi boshiga. Mana. Ikkinchi to'roq ikkinchisiga. Egasi yo'qmi-kan buni? Sizlardan emasmi? Sizdan emasmi yoki mashina? Qo'shib ketaveraymi reklamaga YouTube-ga? Ha? Nechchi yil? 14. Gap yo'q, qiziq, o'zim ham shunaqa deb o'yladim. Mashina 14 bo'lsa kerak deb o'ylagan edim, obzorni qilyapti. Do'stlar, mana 2014 Nexia 2 motorlari, jigarlar, ekran majiri bor ekan, qaylar do'stlar. Xo'p, so'z yevro motor bo'ladi aka bu? Aha. Do'stlar, yevro motordan so'z motor, ekran majiri bor. Rasxot kamaytirib berayotgan shu narsa ham do'stlar, anchagina. Benzin rasxotini, metan gazlari bor, rollar gidravlika. 2014. Gap yo'q, kraskasi buni. Kraska polni set. Do'stlar, polni kraskasi sef qo'yishgan ekan, polni hisobiga aytib o'tishyapti. To'tti balonlari yangi holatda. Tayrovkalari bor, ish sumkasi ham bor ekan 4 teshiga. Yurgani bordir buni, qancha yurgan? 240 ming bosib o'tgan masofasi bor. Do'stlar, Nexia 2 ni yil yangiroqdan sizga ko'rsatib ketyapman. Mana. Pioneer magnetofon, sinechi hol, polklar hamma yo'g'i joy-joyida. Tushunarli, bo'laveradi. Mana polning salonlari holati. Yaxshi holatda, chistiy mashina. Tushunarli, metan, temir metan gazlari bor ekan 100 talik. Zapaska balon, sizga hamma yo'g'i joy-joyida. Motor, hadavoy, korobka. Javobmi? Rasxoti yo'q, oladi minar. 2014 do'stlar. Nech pul deymiz endi, boy aka buni naqdiga, shtiriga? 4,5 ming kamini qilib beryapsiz. Akalar, 4500 dollar kamini qilib berishyapti, ana shu pulni kraska bo'lgan hisobiga. Yaxshi, 4,5 kam bor. Bermaganingiz bo'lmadimi naqdiga so'ramasa, shtiriga? Yo'q, jazmanlarda. Unaqasi bo'lgani yo'q. Variant bank nasiya? Yo'q, naqdiga. Faqat shtiriga. Gap, nomeringizni aytib bering. 90lik 151 70-52 raqamlariga telefon qilaverasizlar. Charchamang, savdoz bersin aka. Sizlardan emasmi mashina? Qo'shib ketaveraymi buni? Kim egasi yo'q? Nechchi yil buni? Narxi qancha? Assalomu alaykum. Tasavvur qilasizmi? 2900 4000dan kamini qilib beryapsiz. Akalar, 2900 bor ekan. 4000 dollardan kamini qilib berishyapti buni Nexia ko'pog'idan. O, yo'q, luksiyasilermi? Rasxotlari yo'qmi buni? Rasxotlari yo'q, do'stlar. Mana ko'rib ko'rasizlar. 1.6 dovoz motor ekan, metan gazlari bor ekan. Mana rollari gidravlika, luks gazlar ishlaydi. Hamda remellar ko'rsatishlar. Yo, bu yerni ko'rsatish kerak emas ustiga. 52900. Kraskachi? Kraskasi polnan naqlangan. Sepilganmi? Polni sepilgan. 4000 kam bor deyapsizlar. Qancha qildi bozor? Naqdiga, sir bo'lmasa. Balonlari ham kelib qopdi buni? Balonlari kelib qopdi, oldi kelib qopdi. Orqa sal yaxshiroq. Tayrovkalari bor, luks holatda mashina. Mana. Probeg yo'q bo'lsa kerak-a bunda yo bom. Sinechi hol. Probeg bosib o'tgan masofasi yo'q bom. Ochilmayapti bu yoq. 67 ekan-da bu yoq, ha? Gap yo'q. Ha do'stlar. 4000 naqd do'stlar, shtiriga kamini qilib berishyapti, 4000 dollar qo'yishibdi.
bozor qilgani yo'q. Tavsiyasi yo'q? Yo'q. Ishtiriga faqat. Mashina olingan-da boshqa. Ha. Gap yo'q. Nomerni aytib qo'yasim? 90. 90lik. 057. 057. 0518 raqamlariga aloqa chiqaverasizlar. Bu nima odilaklingan bu? Taklifni gap yo'q. Do'stlar mana qisqaloqda narx-navosi tamom. Nasiyasi yo'q, bermagani yo'q, so'ragani yo'q ekan. Sizda amaki Nexia bir? Video qilsa bo'laveradi mashinangiz? Nechi yili? 2007. 2007 narx qancha ekan? 4.5 kelishadi. Do'stlar 2007 bor ekan, 4.5 ming dollar kamiga berishyapti hozir. Ma'lumotlarni mana Nexia bir ko'rsatamiz. Sinos motordan temirmetan gazigacha bor ekan do'stlar, ana olti tomonidagi ko'rinishlar. Stalnoy svetli. Boyaki qayerda mashinasi bu? Rostonni mashinasi. Rasodlari yo'q mashinan? Yo'q. Tayyora xullasa. Lignoim chuqurlari bor ekan. Motorlari ham yaxshi buni. Metan gazlari ham bor. Nasiyasi yo'q buni? Narx bo'lsa yaxshi. Bo'laveradi. Nomeringizni aytib qo'ying-chi. 91. 91lik. 041. 96. 96. Charjimi aka? Do'stlar, davom etamiz, davom etamiz. Egalaridan so'rab-so'rab. Yangiroqlardan ham ko'rish kerak do'stlar, Nexia 1, Nexia 2 larda yangiroqlaridan 1.6 bor ekan bu yerda do'stlar. Nos motordan oppoq Nexia 2. Egasi kim ekan buni aka? Reklama qilsam bo'laveradimi? Kim ekan ekan bu? Qayerdiki? Yangiroq mashinasi. Nexia 2 akalar. Bitta ko'ylarcha mana shuni ham 2010 ekan, 1.6 nos motor. Rollariga chigidralik. Kraskasi qancha buni aka? 15 foiz kraskasi bor. Gap yo'q. Probegimiz bormi? 300 ming bosib o'tgan masofasi bor ekan, 15% kelasiga mashina. Motorlarga javobi? Motori yangi qilindi aka. Yangi. Yurdi, atmosfera chiqdi. 2000 yurdi endi. Gapi 2000 yurdi. Balonlari do'stlar holati yaxshi, charm xo balon, tayyorovkalarigacha bor mashina. Gapi. Mana sizlarga 300 ming probegi bor do'stlar, 2010 1.6 motor, 15% kelasi bor. Chixol, polik, linonim, hamma yo'qlari bor mashinan. Lekin salonlari do'stlar 2010 bo'lsa ham salonlarni ancha qarab do'stlar e'tibor berib chiroyli qilib mingan ekan salonlarga. Xo'p, bu prosto gidravlik ham aka mashina. Prosto gidravlik. Balonlari yaxshi. Ko'rsak bo'ladimi aka bu yo'llarni? 100 talik gazi? Aha, 100 talik. Gazlari 100 talik do'stlar. Nech pul deyapsiz endi boy aka buni? 5.5. 5.5 kamini qilib berasizmi? Termetan gazigacha bor. 5.5 ming qo'yishdi. Kami bor aka, o'tib beradigan joyimiz bor. Bermaganingizni aytasizmi? Sirmi yo? Sir bo'lib qoldi. Nasiyasi yo'q-a? Yo'q. Do'stlar, nasiyasi yo'q, bermagani sir hozircha. Gap yo'q. Gap yo'q. Nomeringizni aytib qo'yasizmi aka bizga? 99. 99lik. 97. 97 raqamlariga aloqa chiqaverasiz. Charchamang aka. Faqat naqd pulga nasiya savdosi yo'q do'stlar. 5.5 ming qo'shdi. O't beradigan joyimiz bor deyapti. Gap yo'q. Qo'shib ketaveraymi aka buni? Ha, assalomu alaykum. Hozir ketarchilarsiz? Ardan rahmat. Bilyapsizlar? Nexia ko'ryapsizmi? Qo'yibmi? Bo'ldi. Har kun chiqib ketdi menda. Ko'ryapsizmi? Gap yo'q. Xo'p, har xili bor deydi, arzon qimmatdan. Aka, narxi bilib ketsam bo'ladimi mashinangiz? Ha, 1800 qilishdi. 1800 bermaydi. Yil nechiga? 90. Do'stlar, ma'lumot to'g'rini bilib qo'yasizlar, endi nomerni qo'ymayapti akam. Ma'lumot to'g'rini so'lib qo'yibman, 96 ni 1800 dollarga naqdiga sotmabdi. Ma'lumot to'g'rini bilib qo'yasizlar, charchamang aka. Qo'qon mashina bozoridan sizlar uchun bitta ma'lumot bu ham. Kelaverasizlar Qo'qonga mana. Arzon Nexia 1 lardan bor. Sizdan amaki Nexia 2. Qo'shib ketsam bo'ladimi YouTube'ga buni? Reklama qilib. Shart emasmi? Narxim bilib ketsam mashinangiz. 1200 deyapti. Yilichi? 2009. Aka, qanday ma'lumot to'g'rini bilib qo'yinglar, nomer qo'ymayapti, 2009 da 4200 deyapti. 1.6 dons ekan. Prostoygina bu? G'irt prostoysa, g'irt prostoysdan. Yana bitta ma'lumot. Buni egasi yo'q-a? Egasi sizdan emasmi aka, mashina qo'shib ketaveraymi YouTube'ga? Nechgan yili? 9. Keling, olib qo'ying, 2009. Narxi nechmi deyapsiz? 5.5. Do'stlar, 2009 da 5500 dollar kamini qilib berishyapti Qo'qon mashina bozorida. Stalnoy svetda. Do'stlar, Sons Euro bu motori? Sons Euro, do'stlar, Sons gibrid to'g'roq, Euro ham deyshadi, uni ikkala mazeri bor ekan. Asha rasxud kamaytirib beradigan narsasi bor. Rollari do'stlar gidravlik, salonlari ham polilyuk holatda. Gap yo'q. Qancha qildi aka bozor, sirolmasa? 4800. Bermadingizmi? Qancha qo'ssa berasiz? Qancha qo'ssa berib yuborishadi. Yurganimiz qancha? 200 ming. 200 ming, do'stlar, probegi bor ekan. O'ziniki halol, a? Ha, dehqonchilik bu. Gap yo'q, dehqonlardan do'stlar. Ana.
Meydan gazları yan var da. Meydan gazı geçe bor. Kayırdı maşinasıydı. Üç kopluydu maşinası. Gelpik dostlar. Hanesler gidiyor. Konçilik maşini. Koşup git yapız. Malumatla bilip kurasılar. Variant bank nasıya? Dönak. İşte gel fakat. Gelpik. Numar bu ekspres numarıyız. 97 209 53 03 rakamlarına telefon kılabilirsinizler dostlar. Ana sizlarga ma'lum oldi. 2009 ga olib o'tib ketyapmiz. Yaxshi. Oh, qonib ketdi gas kim aka? Sizdanmi? Reklama ketib o'rayman aka mashinangiz? Nechi yil? 96. Akalar 96 bor ekan. Nexia bir navbatdagisi, bir ko'ringlar mana shuni ham qani. Oppoq svet akalar. 96 yili. Gapiyor motorlari sos motordan. Salonlari prostoy gidravlik avroli. Prostoysigina g'irta. Ot prostoysida. Kiras kasmi? Polni. Polni sep qo'ygansiz. Qayerda boshlasiz? Bog'dod. Bog'dodni boshlasiz. Kiras kasmi polni sepilgan. To'rtta balonlarimiz holati yangi holatda do'stlar. Demoqchi men yaxshi holatda yuradi yana. Ana salonlar prostoy, bir prostoysida. Ana polni salon. Bog'dodni boshlasiz bo'lyapti. Orqa ochib Basayım yine bitti. Tahti. Ha, bu açıl. Yaş. Yok ey. Like basıp edizmiş kılıp. Serçen yapsın. Hat piskeyen basıp edizmiş kılıp. Gel be dostlar. O bunu açlar hem maçta bazar yürüşüptü. Ana polin insanlar. Yaş. Dik kaç değil benim için bu maçın hak? Ana dostlar özlerine her bir gün maçın az. Şişilerde şümkesi hem burada. Ha, tebrik eden gazları maçın hanı. Görüp bu dostlar. Çınarlı, çınarlı. Kaçı diyorsun? Boya giyindi bunu. 3000 diyorsunuz. 3000. 1000'e geldiniz kaçıydı? Ettiniz oğuzun. 2300'e 1000'eyiz. 2300 nahtaki satışımı yaptı. Oğuzun da kuşu biraz. Yapıyor. Sağ kuş kendine sağ olsun konuşuyor. Nasiyası yok mu? Bağdatlı balları giy. Nahtaki fakat ha. Fakat naht pul giy. Bunu oraya ne mirza etmeye ki? 91'lik 736 0760 rakamları gel ağaç korusa çerçeveye ki sağda öyle verirsen. Hop Nexia 1'ler de ha. Egesi yok hapsız ki bunu dostlar. Nexia 1'ler bor. Bana Nexia 1'de dostlar katı oradanımız eken. Egesi borlardan söyleyemiz. Şip sizlemez mi o şimdi? Reklamak gitti oraya mı bitip ki? Siz için tekin ha ki hemen pul oluyor yapma. Hani sizden pul olmuyor mu? Malumat çöt gibi siz bu oldu. Netçiyle. Baraka böyle yaptım. Baraka böyle yaptım. İyi yapıyor dostlar. Baraka hem gitti yaptık. Nerede ne için bildi yapsınız? 3'te yapsa 2000. 50'çi? 2005. 2005'te 3000 diye yapsın. Kaçı baraka böyle yaptı ortaçı? 2008. 2008 gibi barakası böyle yaptı. Akele ben aslar gibi. Bir kere pat pis gibi basıp koyuyorlar. Abone basıp koyuyorlar. Yemeğe dostlar. Sizler gibi hatta o ki baraka böyle yapken moşlular diye nerede olan bulup gitti ama baraka böyle yapken moşlular diye bulup gitti ama. Dostlar 2008'de bu. 2005'te 2800 dolar atrofda barakasını koruyapız deyişmaqtı. Hani sizler ki? Bilip böylesi dostlar. Kokonda kanaka yildeki maşını neç pulge baraka böyle yaptı. Bu yansılar için bitti malumat. Gerçi mi yani ki? Bu ayı ki başlıyor musunuz da? Bosque törenimiz bitti hem tasbı sayı. YouTube'ke. Reklam akıllı. Neçi yılı? 2005 barakan dostlar. Hani. Lüks kanser mi ki bu? İşledi mi? Gepi dostlar. Nexia 1. Yıl 2005 lüks kondisyoner. Lüks kolottan dostlar. Gidirerliği hemen yok var. Tebir miyden gazı yem oraya gel. Kiraz kas kalakı mı bu ayı ki? Kiraz kas kapot uçu bulan kanat uçu. Kapot uçu da uşa gen canım ne mi kiraz kas? Dostlar bana bana şu kapot uçu da kiraz kas var. Yenge kanat da var. Uçu da var. Dostlar bana bana şerde. Aşırı kirli dostlar kiraz kası var. Yıl 2005. Prebeyi kançı bunaki yürüyen mi? 95. 95 mi basıp etken masrafası var. Mana ülke prebeyi azıdan, rasotu yokudan, Nexia 1'lerde sastı en az yaşlıdan bosa kursatı genki hallar. Anasılar ki tayyardan dostlar, lüksü de kursu yapma. Tuttu balonlar yenge hallı deyken. Tayyar öfkeler yiyen var dostlar bana, yenge balon koyup böyüşken. Hayırdır maşinası bu ki bu? Farkon anı maşinası. Anasılar ki salon, çikolları dostlar bor sizin yedi. Rinonimler yok, polik yok. Brüs 98 bin basıp ötken masrafası var. Motorlar ki cevap mı? Cevap motorlar ki. Neç bildiğimiz yine hake bunu? Hake hollar 4800 dolar narka açı yaptı. Şimdi kilişler gibi cevabı var. Hakelerimizin etken narka satışmıydı hake. Bu biraz da çırağılıp. Narka olsun ki bir şey. Farkona gen asiyası yok mu?
bir boshiga ozroq puli bo'lsa deymanda, bir ikki choyga ko'p kelmas. Yo'q, yo'q, bank qilib beraman. Bank qilib berasiz. Chiqqan bir 1000 puli borganmi boshiga? Yo'q, yo'q. 2000 dan sal ko'proq puli borga bank qilib berasiz. Gapiray do'stlar. 2000 dan sal ko'proq puli borga bank orqali savdosi bor. Nomeringizni aytib bering. 90. 90lik. 777. 777. 00. 01. 00. 00. 15 raqamlarga telefon qilib olasizlar. Charchamang aka. Davom etyapti. Sariq egasi yo'q-a? Sariq egasi yo'q. Nexia bir bor ekan, yana bitta. Buni necha ekan buni? Narxini bilsak bo'ladimi aka buni? Kechikkan yili. 98. 2.5 mingmi? Kam bor. Bermaganingiz o'madim. Naqdiga sotmaganingiz. 2100 ga bermadingiz. Gap yo'q. Rasodlari yo'q buni. Gap tayyor ekanda. Nomer qo'ymaysizmi sotgani buni? Bizlar metan gazlari ham bor ekan, roli ham prosto. Prosto variantmi bu? Prosto ekan. Gap yo'q akalar. Ma'lumot o'rni bilib qo'yasizlar, so'ngstra ham bilar. Xo'p, endi bitta so'rab qo'ydim, nomer qo'ymasa ham. Buchi egasi yo'q. 2008. Egasi yo'q. Sizda mas'ul hoja kim mashina? Qo'shib ketaveraman reklama qilib mashinangizni. Nech? 2008 qayerda mashinasi bu? Do'stlar, Bog'dodda mashinasi yili 2008 ekan mana sizlarga. Nexia bir stalnoy svetda, do'stlar. Menimcha shumkalari ham bor ekan buni ichida. Shumkalari ham bor, do'stlar. Ko'rib qo'yasizlar. Mana metan gazlari bor. Mashina lyuks holatda, do'stlar. Motorlarimiz so'ng, rollar gidravliki. Akkumulyatori ham yangi qo'yib qo'yishdi. Gap yo'q. To'rtta balonlari holati yangi holatda. Tayyorlovkalari ham bor. Rasod yo'q mashina, tayyor, hoja aka? Tayyor. Oladi, minadi. O'tir, yangi charm qo'y, balon qo'yib qo'ydik. Nech pul deysiz endi buni? 4200 beramiz. Balonlar ham yangi holatda, do'stlar. To'rtta balon bir xil. 4200. Kamini qilib berasizmi? Ha, shu beramiz. Qancha qildi endi surmasa bozor? Naqqa. 3600 ga bermaysiz. Akalar, naqd puliga 3600 dollarga ishtiriga sotmabdi. Ana metan gazlari, zapaska balon, diskga hamma yo'g'i joy-joyida. Nasiya bermaysizmi pul ozgi? Bin pulu bor, telefon qilaversizmi? 1000 pulu bor. 2 oyga bo'lsa. Yarimiga. 2000 bo'lsa. 2000 pulu bor telefon qilaversiz, ha? Akalar, 2000 dollar puli borga nasiya savdo qilib berishyapti. Bank emas, jiganlar, o'zaro kelishuv. Nasiyaga, VIP-ga do'stlar, 2 oyga yuzib olishga gap yo'q. Nomeringizni aytib bering, hojiga. 91 lik. 327. 7492 raqamlariga telefon qilaversizlar. Charchamang, savdoingiz bersin. Davom etamiz do'stlar. Next 2 lardan ham bo'lsa bir qo'shib ketardiga. Next 2. Bu savdo bo'lyaptimi bu yerda? Assalomu alaykum. Charchab qolmayapsizlarmi? Bilib ketsam bo'lami savdo qancha bo'lar ekan? 3000 qilyapsiz bersin. Ha, yil necha ekan? 98. 98? 3000 qilyapsizlar. Bermayapti. Qancha qo'yibdingiz bozorga? Bo'pti, 100 dollar nima qilyapti? Gap yo'q, savdo olib bersa. Do'stlar, bir 100 dollar atrofida narx-navo uyab-uyab talashyapti. Ma'lumot o'rnida bilib qo'yasizlar. Tushunarli. Next 2 lardan. Sizdan so'radim aka bu mashinangiz, bu ham sizlardanmi? Egasi yo'q. Next 2 bor ekan, shampanski svetda. Egasi yo'q bo'lgan hoja aka buni? Sizda emasmi mashina? Bosib ketaveraman, nechchi buni yili? Akalar, 2009. 1.6 motori, qaraylar, ikki nima ajri bor ekan 1.6 motorda ham do'stlar. Bular qanaqa bir yevro variant bo'ladimi endi bular? Yevro varianti, ha. Prosto ekan lekin rollar. Saloni ham prosto bo'lsa kerak. Metan gazi bor ekan. Klassikasi qanaqa endi buni? Toza mashina do'stlar, shampanski svetda. 2009 Nexus 2 jigarlar. Ko'ringlar mana sizlarga. Gap yo'q. Roli ham prosto ekan da buni, ha? G'irt prosto variant ekan da. Nech pul deysiz sochlog'i buni? 5000 dan tushib beramiz. Akalar, 5000 dollar. Probegi qancha? Probegini ko'rasizda, o'sha yerda yonda o'tiribdi. Ha, u yoqda ham sherik. Ha, bilaverasiz. Do'stlar, probegini telefon qilsalar ma'lumot berisha. Mana 5000 dollar kami bor. Qancha qildi endi so'ramasa qo'lda qisgan ochlog'i? So'ragani yo'q. Nari mashinada o'tirib yurish bo'ladi. Nari mashinada savdo qilishyaptimi? Ha, savdo bo'lyapti. Nomer aytmaysiz, telefon nomeri bunga. Do'stlar, egasi o'yladi do'stlar, savdo qilyapti ekan. Gap yo'q. Mana ko'rib ko'rasizlar. 5000 dollar deyshat ekanlar. Ma'lumot o'rnida buni ham bilib qo'yasizlar. Yana bittasi bor ekan. 2014 egasi kim? Bu 2014 sizdan mashtog'i bunisi. Sizdan bunisi? Nechta bo'ldi 2014? 6000 deyapti. 6000 kam bor. Probegi qancha? Brezil 4000 bosib o'tgan masofasi bor, 6000 kam bor. Kelasi kelsin.
Qanot uchida petnos bor ekan do'stlar. Mana sizlarga navbatdagiz. 2014 yil yangisidan do'stlar. Mana salonlari ham luksikli, bular prostoymi yo? Prosto gidravlik ekan-a. Prosto gidravlik 2014. 1.6 motor do'stlar. 4 balonlar yaxshi holatda. Bitta qanot uchida petnos bor ekan. Tayyorlikka, payrovga hamma yo'g'i bor. Mana salonlar. Bitta ko'rinish do'stlar. 6000 dollar kamini berishyapti. 150 ming atrofida probegi bor. 6000 kam bor. Qancha qildi endi ochiq so'ramasa bermaganingiz naqdiga? 5500. 5500 qildi akam sotmapti do'stlar. Mana bilib qo'yasizlar. Qo'shganiga beraman deyapti. Nomer qo'ymaysan bunga? Qo'yaman. Metan gazlariga chiqar ekan. Ayting nomeringiz. 95li. 008. 86. 48 raqamlariga telefon qila berasizlar. Charchamay, hoshtoga savdo o'zbersin. Xo'p, hurmatli obunachilar, hurmatli yurtdoshlar, rakalarim, yaqinlarim, do'stlar, xayrlashib qolyapti Qo'qon mashina bozoridan Nexia, Nexiklarni, abzorlarni ko'ring do'stlar. Ko'rgan bo'lsalar, ash tomondan boshlaydi do'stlar, boshdan. Haliga 1000 puli borga do'stlar, variantga Nexikni ko'rsatib ketdim. Keyin eng arzoni 2400 dollar kamroq beradigan Nexia birdan do'stlar boshlab, to mana shunchaqacha keldi. Aka xolar sog' bo'lasizlar, tirs like bosib qo'yish mutlaqo degan do'stlar, kichkina mehnatimiz qadrlab, like bosib qo'yasizlarga umid etaman do'stlar. Podpiska ham bosib qo'yinglar jigarlar. Xudo xolasa 300 ming obunachi atab ketyapmiz. Podpiskalar ostida do'stlar, 300 ming deb ketishimiz kerak. Aka xolar sog' bo'lasizlar, Qo'qondan maxsus Muhammad Ali ukalar, Ali Us kanal. Bosib olasizlar.